Alhamdulillah Hayotning ikkinchi kuni. Ar-Rohmanir-Rohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim g'ayril mag'zubi alayhim valaddallin. Amin. Voy, молодец, qizim. Qani, bitta ber menga подарка ni, mana shu qizimga. Mana bu sizni mana xizmatingizga, mehnatga hayitingiz muborak bo'lsin. Kelaver, bittasini top. Qarab tur, Amina sen. Amina! Rahmanir-Rahim. Muhammadga qarab tur. Allahu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu la ilaha illa huval hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi'izni. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yahuduhu hifzuhuma wa huval aliyyul azim. Aylanay o'g'lim, aylanay o'g'lim, bundan ham ko'pini yodlang, bo'ptimi? Iymonga boy bo'ling, o'g'lim, hayitingiz bilan. Qani, ber mana подарка. To'xtang, aka, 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 mana, aka. Ha, shoshib pishib katta tapchkani kiyib Boring, ketdi. tapchkangizni Hammaga almashtirib подарка keling. Yetadi. Hisoblangan. Boring, tapchkangizni almashtirib keling. O'zikini kiyingda, o'g'lim. O, otangiznikini kiyib olibsizmi? Allohu ahad. Allohu samad. Lam yalid va lam yulad va lam yakul lahu kufuwan ahad. Молодец. Yana. Alhamdulillah. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-Rohmanir Rohim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Siratal ladzina An'amta alayhim. an'amta alayhim G'ayri g'ayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Amin, amin. Aylanay o'g'lim, rahmat, o'g'lim, iymonga boy bo'ling, hayitlaringiz muborak bo'lsin. Mana o'g'limga, ha? Rahmat. Bo'pti. Qani, qattiq qattiq ayting. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وقنا عذاب النار إنا أعطيناك الكوثر هو الأبتر. Aylanay o'g'lim, azal o'g'lim, iymonga boy bo'ling, yana ko'p yodlang, bo'ptimi? Qani, meni o'g'limnikini bering. Mana o'g'lim. Endi men sendan kattaman. Katta, katta, katta. Ha, ochada turibdi. Bismillahirrohmanirrohim.